hurmatli fuqarolar ilgari xabar qilganimizdek viloyat maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq 2020 ming yigirmanchi yil yigirma mart kunidan boshlab guliston shahriga kirish va chiqish vaqtincha to'xtatildi kuzatishlarda viloyatimiz aholisining asosiy qismi karantinga amal qilgan holda vaqtlarini o'z yashash xonadonlarida o'tkazayotgan bir vaqtda bir qancha fuqarolarimiz ushbu qarorning qanchalik muhimligini tushunmagan holda o'zi va oilasining sog'lig'ini xavf ostiga qo'yib befarqlik bilan turli xil bahonalarni ro'kach qilib sirdaryo viloyati hududi dı, hamda guliston shahriga kirish uchun karantin postlari oldiga kelib xizmat olib borayotgan xodimlarga xalaqit berib postlar atrofida noqulayliklar tug'dirmoqda qo'yilgan cheklovlar hamda karantin qoidalarini buzgan shaxslarga nisbatan qonunchilikda belgilangan choralar ko'rilishini yana bir bor ma'lum qilamiz yuqoridagilarni inobatga olib fuqarolarimizdan zarurat bo'lmagan taqdirda yashash uylaridan chiqmasliklarini ko'chalarda boshqa fuqarolar bilan bemaqsad suhbatlashib turmasliklarini shaxsiy gigiyena talablariga qat'iy rioya qilishlarini so'rab qolamiz shu bilan bir qatorda maxsus komissiyaning qaroriga muvofiq ikki ming yigirmanchi yil yigirma sakkizinchi mart kuni soat nol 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 birdan boshlab viloyatning yangiyer va shirin shaharlariga ham kirib chiqish to'liq to'xtatilishini ma'lum qilamiz o'zingiz va yaqinlaringizni sog'lig'ini asrash sizning harakatlaringizga bog'liqligini unutmang biz siz uchun xizmatdamiz